Menga qara. Mani o'rtog'im rasmi san telefoningda nima qilyapti? O'zi yaqinda telefonim 17 ga alishtirib beruvdingiz-u, siz iCloudingizga qo'yganmiz, o'shandan o'tib qolgan bo'lsa kerak manimcha. УЗИ javoblari qanaqa chiqibdi? Doktor telefon qilgandi, hozir o'tib kelaman dedi. Siz ishingizga ketavering. San ovora bo'lib o'tirmagin, man o'zim javobini olib olaman. Alo? Tabriklayman, papasha. Xudo xohlasa, o'g'il farzandli bo'lamiz. Farzandimiz 4 oylik bo'ptilar. 4 oylik deysizmi? Mhm. O'rtoq, san ba yaqinimsan-da. Malika! Tinchlikmi? Tinchlikmi deysan? San bilan to'ringizga 2 oy bo'lgan bo'lsa, qanaqa qilib qorningda homila 4 oylik bo'ladi? Alo? Tuzukmisan? Ertaga обед vaqting bormi? Uchrashaylik, sanda gapim bor.